Men ismim Bobur. Ko'chada meni Bob deb chaqirishadi. 10 yoshimda adam qamalib qolganlardan keyin onamlarni ham berib qo'yganmiz. Emin o'sha paytda ko'cha hayotiga birinchi qadamlarimni qo'yganman. Hozirgi kunda okam bilan birga Sergelida yashayman. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Ko'pchilik o'z hayot yo'lini o'zing tanlaysan deyishadi. Takjim ham o'z hayot yo'lini o'zim tanlayman. Bu she'r eski o'rtoqlarimdan. Burz 68, Burz 69, 277 ile bilan kirib chiqqan. Karoche, nima o'xshaydi ki o'shani qiladigan bola. O'ziga qattiq ishonadi. Orqaga ham qaytmaydi. Hormayla. Assalomu alaykum aka. Xola yo'qmilar bugun? Yo'q, mazalar yo'q edi. O'nlariga men chiqdim bugun. Ha bo'pti, bitta duty free parlament ber. Xo'p bo'ladi. Ben buradan ayrılmam. Mana oke. Şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır. Kancık bir pusudan. Bu Abu. İsmi Abu Said. Ko'pincha bizani soqqa bilan bispechit qiladi. Puli bor. Lekin oilasi unaqa tinch emas. Qalaysan? Tuzumsan? Chachalaysan? Qanaqasan? Mana qara. Aytgan narsamni oldim. Mana bu koma. Komolda har doim qattimlari bo'ladi. G'irt bekorchi. Internetdan qidirib topgan ishi ham kladmenlik bo'lgan. Molli egasi ko'proq kalichistirda dorini bekitib, rasmga olib bot orqali Dannini Komolga tashidi. Komol uni op maydalab, lokatsiyalar bo'yicha tarqatib, bekitgan joylarni rasmga olib, molli egasiga qaytib tashab qo'yadi. Karoche, hech kim bir-birini ko'rmaydi. Nida bu ko'rib qolsa ham, yog'ini o'zingiz bilasiz. Bo'ldi, o'zing turursan, yo'lni ko'rib olamiz. Ha bo'pti, davay, hayda. Mana mash bolalar, mana bliz keladmoylarim. Bizning kurgimizning prinsipi: qimoqchimisan, cho'chima. Cho'chiyotsam, qima. Qabul deymi? Uzr pozni, afsuslanma. Ko'pincha nastroyda bo'lsa, abuni mashinada shahar aylanib yaxshi ko'ramiz. Hayda, davay, ketdim. Ketdim. Ha, magazin mantiq. Magazindan chiqib o'shda abu trekker ko'rmay qoldi. Trekker ichida sentrsli katta bolalar shekilli abuga buyurdi saqib qo'yishdi. Bizani mashina kuzga o'tamir ekdi. Manimcha uni ko'rmadi bolalar orqada o'tirganini. O'lmay qo'ysan, ko'zingga qaramaysanmi? Mana qara, baqirib o'shimi ketgan. Nima? Nima yo'qsa? Endi jaymayman. Nima hal qildilaring men uni? Ha, ketdi, chiq. Ketdi. Shum karochi, lokatsiya TTS keladi. O, men karochi, bitta qarasam, ovoz kelyapti qanaqa deb. Tepadan ikkinchi etajdan qo'shnimi kimdir qarab turibdi-yu. Biz nima qilishni bilmayman. Qochdim keyin. Xo'p. Kechik edi. Ko'zing terib bilar sana. Yo'mmo. Ben zazılım kanı verdim ama bu tümceyim deyken o. Valla şunu yok olsa buladım ola babam. Ne? Yok oluyla şunu. Şik b***. Okey. Şuna telefon koyalım. Ne verdim ben? Ağayınım sike oturdu. Şöyle telefonum çıkışı ölçüp al. Bu? Bu yanıma okey. Turtanur. Nima telefon? 12 mi 13 mi?
Yaktınız denge bu. Ya şükür. Şükür. Kalkırız. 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 Zeret keskin bekleniriz. Okey telefonun bir mi ismi? Ben yetiştim. Ha? Bergen adamıyla soru var. Sizden soru var mı? Okey mi? Çünmene. Çünmene çünmediniz. Tempini de oğlan la. Evet, aplek. Bu şey var, kime? Telefonumu soralım mı hakem? Böyle telefon bu pükü. Ne mi dediniz o? Ne mi? Ne mi a**? Alo. Aa, tinchmisan, qattasan? Men o'rta yaxshimsan? Bolla qatti. Bilmayman qatti. Qaruvchi maya qara, bollani yig, kellaring. Bitta joyga o'tib kelishimiz kerak. Bo'pti, hozir boramiz. Abu bilan ko'rishdi. Bilsak, Abuni singlisi Nigina bitta begina bola xafa qilgan ekan. Nega bizani ham singlimiz? Tak shu, kim bo'lsa ham so'ra olamiz. Ey, mana mashi. Singlimni xafa qilgan, g'inidi. Mashi. O'ldiraman men o'zim uni. Chayniyman. Qayda ketdilar? Sekin yur. Maya qara, o'rtog'imni sensin, kletsa qotgan sanmis, ha? Bo'p. Aka, mashina qidirib yurmaysizmi? Olib chiqib ketibsan-ku. Qulayotdilar. Yaxshi narsa ekan. Mashin. Yenibdi ko'rardi va. Uraman, men uraman. Bu ani o'pis ekanmi? Tushunmadim. Oyi. Give me
qanaq qilib. Qanaqqa bizib o'tga kelib qoldi. Qatta xato qildik. Shunga aqlim yetmayapti. Xullas, bular juda ham og'ir jinoyatlarni sodir etgan. Bularni qo'lga olish uchun yetarli ma'lumotlar bizda hali ham yo'q. Ixtiyor, seni vazifan juda ham jiddiy. Absayd senga, oilasiga yaqin bo'lasan. Ehtiyotkor bo'lasan. Hammaga tushunarlimi? Xuddi shunday. Ruxsat. Qabul bo'ladi. Anchadan beri ichki ishlar orqamizdan tushgan ekan. Bizani kuzatib yurishgan ekan. Xola yo'qmi bugun? Mazalar yo'q edi, o'rnariga men chiqdim bugun. Obyekt uydan qo'zg'aldi. Valla şuna yakınsa buladın ola babam. Ne? Telefonumu sorar mı hakem? Böyle telefon bu ki. Ne mi dediniz o? Ne mi? Ne mi ne? Orta. Ben arkamdan düşüktüm. Zaldan çıktım. Yaxşım sen. Kıtayı topladın mı? Müziğini koyduk al. Ixtiyor o'ldirib ketishibdi. Shuni qara. Ha, umr o'tib ketyapti o'rta. Muhriddin o'rta, senga yangiligim bor. Shu hafta xudo xolasi ota bo'laman. Rostdan. Voy, apres. Shuncha vaqtdan beri aytmaganingni qara. Tabriklayman. Addushi tabriklayman. Addushi o'rta. Sog' bo'lgin. Shuncha paytdan beri aytmaganingni qaragin. Hali ko'rasan, kelajakda bizning farzandlarimiz o'rta. Bitta bog'chaga, bitta maktabga boradi. Xudo xolasi. Sizlar qanday do'st bo'lgan bo'lsak, ular ham xuddi shunday do'st bo'ladi. Aytganingiz. Nasib o'rta. Ha. Shuvoy oxirgi gopskaga chiqamizmi? Mayli. Bir chorvalarga chiqib, akademiyada o'qib bergan paytlarimizni eslab. Ha, do'stlar. Ha. Muhriddin o'rta shuncha yil do'st bo'ldi-de. Qara, seni bilib bilmaydiligini og'ritgan bo'lsa, mendan xafa bo'lmagin. G'alatimisan? Qatan topasan bunaqa gaplarni? Jinnimisan, do'stim? Hali ko'rasan, kelajakda bizni buyuk ishlar kutmoqda. Hali men katta tergovchi bo'lib ketganimda, sen qo'l ostimda ishlaysan, o'rta. Ixtiyor, qarama butga. Men buni qilgandim-a, nima deysan-a? Xo'p bo'ladi xo'jayin. Boshladik. Ba'zi obyekt aniqlandi, reja bo'ylab harakatlanamiz. Sizga
Gumonlanuvchilar qo'lga olindi. Operatsiya muvaffaqiyat yakunlandi. Hammaga rahmat. Operatsiya yakunlandi. Ha, o'ldirib qo'ygan odamimiz xodim bo'lib chiqdi. Bu ishga aloqasi bor ham, yo'q ham tergovga chaqirildi. Jasadda bo'lsa yonida ikkinchi telefoni bo'lgan. Bu jasadni shu orqali topishdi. Ekspertiza abonu bagajdan jasadda soch tolasi bilan qon dog'larini topishdi. Eng alam qiladigani oramizda tili bo'sh bola bor ekan. Bu bo'lgan hamma voqealarni oqizmay tomizmay aytib bergan. Bu foydasi yo'q. Kamol hammasini tan oldi. Kamol? Menga 9702 166 273 lar bilan 20 ta berishdi. Bollar ham 10 ta 12 tadan olishdi. Endi hech narsani orqaga bermotga qila olmaymiz. Bu yerda o'ylashga ancha vaqtim bor. Men bu kecha kelaman deb hech o'ylamagandim. Qilgan xatoim bo'lsa, o'sha boshida tashlagan noto'g'ri qadamim. Hayolim o'zgan olam, nega bora-bora tunda ko'zim nam. O'zi men bu huzurda mehmonlar borsa, bugun ham doim ehtimoli har qadam. Ko'zlarim yo'lingdadir, bir mana maqsadim bo'lmadi ro'yo. Ko'rinmas dunyo yuguradi bu oyoqlarim. Tomoningga tinmay, hechdan bilmay. Mana bu qo'llarim har kuni doim yopiq eshigingni tebratar. Umuman tomay, izlaydi ko'zlarim o'zingni faqat dehonim. Ammo bitti bu doston, yuragimdagi ming qara fig'on. Badanimda qolmadi darmon, yo'qlayman o'zingni kuni tunda o'zimda. Kuygan haroratda fursatda, har kelajak bir zamonda, har sahifa-yu devonda. Sezildi.